Ikki xonalikni arzon variantini so'raganlar uchun judayam yaxshi variant topib qo'ydik. 7-mikrorayondan. Hamma ko'rsatadigan narsa mana shu gaz, gazga ruxsat bor, bemalol foydalansa bo'ladi. Oshxona qismida turibmiz, kattagina oshxona qismi. Mana shunday e'tibor berasiz. Keng, yorug' xonalari bemalol o'sha yangalarimiz uchun ajoyib xonadon bo'ladi. Xo'sh, kirib kelish qismi chap qo'lda mana shunday sanuzel qismlari joylashgan. Bu yoqda birinchi xonamiz, kattagina zal qismi, bemalol o'sha ma'raka o'tkazadigan yorug', keng xonalar. E'tibor beramiz. Mana shunday xonalari. Ikkinchi yotoqxona qismi. Yotoqxonadan qismidan mana shunday balkon ham chiqib qolgan. Lokatsiyasi juda ham ajoyib. Mana shunday детский площадка larga ega. Bu yoq tarafida maktab joylashgan, buni ko'pchilik biladi. Mana bu yoq taraflarida magazin, boshqa hamma narsalar bor. Gaz o'tgan, ввод bo'lgan, kadastrlari tayyor. 55 kvadrat. Narxini 29 500 AQSh dollari deyilyapti. Tez ulgurib qolasiz, juda ham yaxshi, ajoyib kvartiralarimizdan biri. Ketib qolmasidan.